Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugungi manzil Toshkent shahar Yunusobod tumani tiklanish mahallada bo'lamiz. 3,5 sotuvga ega bo'lgan 6 ta xona yashash maydoni 390 kvadratni tashkil etuvchi uylarimiz sotuvga tayyor bo'ldi. Narxini oldindan aytib o'taman, 260 ming dollar baholanyapti. Pastda uy egalari raqamini qoldiramiz. Bemalol zani kanal nomidan murojaat qilib uyini baraka qilsangiz bo'ladi. Uyumuz ana, mana ko'rishingiz mumkin, mahalla juda ham tinch. Zo'r mahallada joylashgan. Tashqari tomonga mashina qo'yish uchun joylar bor hamda o'zini yashil hududi qilingan. Kelinglar endi sizlar bilan birgalikda uyimizning ichki qismini ko'rib o'tsak. Bismillah. Bu mana uyimizning tashqi ko'rinishi. Fasad qismlari tayyor qilingan. Birinchi, ikkinchi hamda podvol qismimiz mavjud. O'zini balkoni ham bor. Xo'p, tashqari tomonni ko'rib o'tamiz. O'zini chap tomon, o'ng tomonda zelenoy zonalari qilingan. Avtomobil kirish uchun darvoza qilingan hamda umumiy kirib chiqish joyi. Eshikdan kirganingizda o'ng tomonda mana sliflari qilingan, gaz turbalari qilingan, yozgi oshxona uchun mo'ljallangan. Shu yerda o'zida bemalol kuxni nabor qo'yib, yozgi oshxona uchun joy qilib, mana bu bitta kalavat qo'ysangiz, tayyor joy bo'ladi. Bu tomonimizda esa darvoza qilingan, bemalol ikkita mashina sig'ish uchun mo'ljallangan. Devorlari tayyor birala qo'yilgan. Ko'rib o'tganingizda bu yangi novostroyka hovli. Kelinglar birgalikda uyimizning ichki qismini ko'rib o'tsak. Bismillah. Ha, bu birinchi qavat uchun hol qismimizni ko'rib o'tganingizda bu yerda ham chiroyli dizayn qilib, yorqin ranglardan foydalanilgan moyishiy aboylar qo'yilgan. Ikkinchi qavat uchun chiqish uchun zinaboya hamda podval qismimizda. Eshikdan kirganingizda bu yerda bitta uy egalar tomonidan joy tashab o'tilgan, bu yerda bitta mebelni qo'ysangiz, mebel qo'ysangiz, kiyim kechak uchun mo'ljallangan joy. Hop, eshikdan kirganda o'ng tomonda oshxona uchun joy ajratilgan, ko'rib o'tganingizda mana kafillar qilingan. Shu yerda o'zida bemalol taom tayyorlab, ovqatlanib o'tirish uchun joy ham ajratib o'tilgan. Gaz turbalari hop, suvni hamma naborlari qilingan, vichka uchun joy qilingan hamda televizor o'rnatilib, kabel hamma narsalari o'rnatilgan. To'g'ri desa, zal qismimizda o'tda ham yorqin ranglardan foydalanilgan. Patologik qismimiz esa atachinto qilingan. Ko'rib o'tganingizdek dojdik sifat lustralarimiz ilingan. Tashqari tomonga qaragan oynalari qilingan. Zal qismimizni ko'rishingiz mumkin, juda ham katta. Chiroyli qilingan. Bu hammom qismi. Bu yerda yana bitta xonamiz mavjud. Bu yerda xolasizlar detskiy xona, xolasizlar spalni qilsangiz bo'ladi. Tashqari oynaga qarab, tashqari tomonga qaragan oynalari mavjud. Bu joyimizda esa joy tashab o'tilgan.
Adını şikop kılış için joy taşar oturuyor. Şimdi ise sizler bana ikinci kavattı bir gelişte kurup otsi. Sizin boyaları çıralı yapıp kılıyor. Çıralı bırala koyuluyor. Bu ikinci kavat, bunu kurup otkenledi. Judayam yorqin rangli bo'ldi. Faqat yorqin rangidan foydalanilgan. Mana bu yerda yana ikkinchi qavatda bitta hol qismimizni ko'rib o'tganlar, bu yerda ham juda ham katta joy mavjud. Bu esa balkon qismimiz. Balkondan bemalol qo'lini ko'rib o'tirish uchun joy qilib o'tilgan. Bu rodichilskiy spalniy xona. Ikki xil rangdan foydalanilgan, juda ham zo'r chiqqan. Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Bu spalniyni o'zini sanuzillar dushovayasi bilan birga. Sanuzilligi aksessuarlar qo'yilmagan, o'zingizlar xohishingiz bilan aksessuarlar qo'yaverasizlar. Mana bu yerda ham obshiy yuvinish xonasi aksessuarlar qo'yilmagan. O'zingizlar xohishingizga qarab bemalol aksessuarlarni qo'yaverasizlar. Bu joyimizda ham yana bitta spalniy xona. Bu yerda ikki xil rangdan ko'rsatilib foydalanilgan. Buni ham oynalari tashqari hovliga qaratilgan. Bu xonamiz detskiy xona. Tepada eslatib o'taman, 4 ta xona. Ya'ni ispaniya xona. Bu xonamizni bolalar xonasi qilsanglar. Bu yerda yana bitta xonamiz bor. Bu yerda qizlar uchun xona qilsanglar bo'ladi. Bu yerda ham yorqin ranglardan foydalanilgan. Keling, endi birgalikda sizlar bilan podval qismimizni ko'rib o'tamiz. Bu mana podval qismimizga tushib kelish zinapoyamiz. Bu yerda addeni joy qilingan, xolasanglar bu yerda bitta bekitib, kladovay sifatida foydalansanglar bo'ladi. Uy quruvchilari tomonidan podval qismini juda ham keng qilingan, bo'linmagan. Bu yerda o'zingizlar bo'lib, xolasanglar bitta bolalar uchun o'yin maydoni, kladovay, mana hozir mana shu turgan joyimizda kinoteatr sifatida foydalansanglar bo'ladi. O'zingizlarning xohishingizga qarab bo'lsanglar bo'ladi. Bu joyimizda tashqari hovlidan tushish hamda chiqish uchun mo'ljallangan eshik ajratib o'tilgan, ko'rasizlar, oynalari qo'yilgan, bemalol havo almashtirish hamda quyosh nurlari tushish uchun chiroyli joy qilib qo'yilgan. Bu kotelni xonamiz, mana duv konturni kachol qo'yilgan, ariston hamma narsalari bor, santexnika ishlari qilingan. Uyimizning asosiy qismi tepli pol hamda radiator asosida isitiladi. Eslatib o'taman, manzilimiz Yunusobod tumani tiklanish mahallasida bu o'zimizni. Orientirimiz Zenit zavodi 3,5 sotu 6 ta xona. Yangi qurilgan uchastka 260 ming dollar baholamoqda. Uy bozor plus kanali aynan maxsus sizlar uchun shu obyekt topdi. Bemalol bizani kanal nomidan murojaat qilsanglar, pastda uy egalari raqamini qoldiramiz, baraka qilsanglar bo'ladi.
Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.